Assalomu alaykum. Sog'liq vaqti orqali sohada ro'y bergan yangiliklarning qisqacha sharhi bilan tanishtiramiz. Fiskal institutda davra suhbati tashkil etildi. Unda qurilish sohasida uchrayotgan soliq to'lashdan bo'yin tovlash holatlari muhokama qilindi. Xususan, turar joy obyektlarini bozor narxidan keskin darajada past narxda sotish, hisobotlarda xarajatlarni sun'iy ravishda oshirib ko'rsatish orqali foyda solig'ini to'lamaslik, jismoniy shaxslar tomonidan qurilish korxonalari ustav jamg'armasiga yirik miqdorda pul mablag'lari, bino va inshootlar, qurilish mollari kiritish va realizatsiya qilinishi, shuningdek, bajarilgan ishlar hajmini elektron hisobvaraq fakturada rasmiylashtirmaslik orqali yashirish holatlari misollar shaklida taqdimot qilindi. Joriy yil 21-iyunga qadar chop etilgan cheklarni tahrirlash bo'yicha 621 ta tadbirkorlik subyekti tomonidan murojaatlar kelib tushgan. Tadbirkorlik subyektlarining murojaatlarini inobatga olgan holda soliqchi ko'makchi tamoyili asosida shu yilning o'tgan davri uchun 2022 yil 10-iyulga qadar cheklarni tahrirlashga ruxsat beriladi. Xarid summasining 1% ya'ni keshbek qaytarilgan cheklar bundan mustasno. Respublikamizda 2026 yilga qadar qayta tiklanuvchi energiya manbalari ulushini 25% ga yetkazish rejalashtirilgan. Xo'sh, qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanuvchi jismoniy va yuridik shaxslar uchun qanday soliq imtiyozlari belgilangan? Bu haqda batafsil rasmiy sahifalarimiz orqali javob olishingiz mumkin. Tovarlar realizatsiyasi bo'yicha aylanma komitetining hisobotlarida aks ettirilishi uchun vositachi cheklarda komitetning stirini aks ettirishi kerak. Agar korxona suv vositachi bo'lsa, chekda realizatsiya qilinayotgan tovarlarning asosiy komitenti stiri ko'rsatiladi. Bunda tizim soliq to'lovchining shaxsiy kabinetida ro'yxatga olingan komitent vositachilari ro'yxatini tekshiradi. Mavzu haqida to'liqroq rasmiy sahifalarimiz orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Mahsulotlarning yagona elektron milliy katalogida mahsulot va xizmatlarning identifikatsiya kodlari soni 3 barobar oshdi. Mavjud qo'shilgan qiymat solig'i imtiyozlarining barchasi identifikatsiya kodlariga bog'langan bo'lib, tadbirkorlik subyektlari ulardan elektron hisobvaraq faktura va onlayn nazorat kassa texnikalari tizimida foydalanadi. Tekshiruvdan oldingi tahlillarda ko'p uchrayotgan holatlardan biri foydali qazilmalar qazib oluvchi soliq to'lovchilar tomonidan qo'shilgan qiymat solig'i hisobotini taqdim etish jarayonida realizatsiya qilingan foydali qazilmalar qiymatini soliq hisobotlarida to'liq aks ettirmaslikdir. Kamchilikni bartaraf etish uchun soliq to'lovchilar yer qaridan foydalanganlik uchun soliq hisobotining pulda ifodalangan realizatsiya qilish hajmi ustunida realizatsiya qilgan foydali qazilmalarning qiymatini qo'shilgan qiymat solig'i hisobotida aks ettirish lozim. Siz soliq vaqti orqali mazkur haftada sohada ro'y bergan yangiliklar bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Galdagi haftada yangi xabarlar bilan ko'rishguncha.